trenerlarning xatosi zalga endi kelgan mijozga jimlyojani noto'g'ri beradi. Hozir noto'g'risini birinchi ko'rsataman, keyin to'g'risini ko'rsataman va sababni ham tushuntirib o'taman. Birinchi o'rinda noto'g'risini ko'rsatib bering. Noto'g'ri deganda qanaqa bu? O'sha zalga birinchi kelgan odam uchun noto'g'ri bu, biz uchun to'g'ri. Misol uchun mana bu. Hamma trenerlar mana shunaqa o'zi to'g'risi shu, lekin zalga birinchi kelgan odam uchun bu noto'g'ri. Shuni ko'rsatib beradi. Chunki ishlaganiga 4 yil, 5 yil bo'lgan odam bu narsani yaxshi his qiladi. Ya'ni guruhda fundamenti bor odam. Lekin aslini olganda zalga endi kelgan odam jimlyojani mutlaqo sezmaydi. Umuman sezish uchun boshqacharoq ishlash kerak. Trenerlarga life hack. Mana qaranglar qanaqa ishlash kerak aslini olganda. Qo'ldan chiziqdan ushlab olamiz. Qo'limizda yerga nisbatan 90 gradus turishi kerak. Qaranglar. Bundan ko'rsatib berdimi? Aslini olganda endi kelgan, endi boshlovchi, ya'ni zalda endi boshlagan atlet tomog'i tagiga tushirish kerak. Mana sekin tushiradi, ashta ozgina ushlaydi, tepaga sekin olib chiqadi. Yana sekin tushiradi, tomog'i tagiga tushiryapti, sekin olib chiqyapti. Bu yerda shtanga grip aynan shu kechaga kelyapti. O'shanda guruh muskullari yaxshi tortilib, zo'r rezultat uchun ishlaydi. Tushundinglar? Aslini olganda bu yoqqa tushirish kerak. Bu yoqqa tushirayotganini men sezaman. Zalga 2-3 yil bo'lgan odam sezadi, lekin endi kelgan odam buni sezmaydi. Bu ham o'sha zalda trenerlarning noto'g'ri taqsimini berishi. Aslini olganda yangi kelgan odam bu yoqqa turishi kerak. Bu yoqqa tursa, qo'lini tortilib yaxshi sezadi. Shunaqa pustoy grifozini endi boshlagan odam 30 ta 40 tadan bajarsa maqsadga muvofiq hisoblanadi. Pustoy grifozini bes qo'shmagan holatda. Xo'p. Ushing. Sal kengroq ushing. Sizni bo'yingiz balandroq ekan. Ham sho'g'ring deyman. Ha. Bo'ldi. Boyga ko'rsatib bergan texnikamni hozir klientga ko'rsatib beraman. Ketdik. Bo'ldi, bo'ling. Sal beroq. Ha. Bo'ldi. Sekin tushing. Xo'p, sekin tushiramiz, sekin. Ushaymiz. 1 2 sekin. Hop. Sekin. Hop. Sal qo'lingizni tirsangiz sal ichkariga tiqing. Tashqariga chiqazolmang, yo'q, bu yoqqa. Shundoq. Bo'ldi. Ketdik. Mana, turing. Nega oxirigacha tushirmayapsiz? Shuni oxirigacha. Ushlab turibman. Davay, ko'taramiz. Bunaqa og'ir emas.